Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Zokir Sobirov. Hurmatli do'stlar, bugun she'rimdan yana chiqib, skeletimizni suv bosibdi, mana shu suvni tozalash haqida, ya'ni kichkinagina video qildim. Videoni davomini ko'rib kuzatinglar va albatta obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmang. Mana meni ahronlarim ham keldi. Men paka ishlarimni qilganimcha bu ahronlar atrofga qarab hamma joyni razvedka qilib turishadi. Video davomida ko'rib kuzatasiz bu ikki mushukning qanday razvedchikligini. Yoqsa albatta like bosishni unutmang. Mushuklarga e'tibor bering, ko'zlarini fanar qilib har tomondan razvedka qilishmoqda. Ko'rib turganingizdek, eshikning pashti yarmigacha suv kelgan, ya'ni 1 metrlar atrofida suv yig'ilgan ichkarida.
qo'ldan kelguncha ichkarida nasos bor, lekin shu nasosgacha yetib olish biroz muammo bo'lishi mumkin. Svetni yoqib o'sha nasosni qo'shsak, inshaalloh ichkaridagi suvni tashqariga otadi nasos. O'zi aslida haftada bir marta tozalab turishim kerak edi. Nimagadir mana 2 hafta bo'ldi, e'tibor qilmayapman, shunga to'lib ketdi bu. Aslida bunaqa bo'lmasligi kerak edi. Hurmatli do'stlar, ahranalarim meni bir qadam ham tark etgani yo'q. Hamisha yonimda razvedkasini qilib, ishlarini halollayapti. Maladis.
e'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.